Men Azaliyaman. Ranglarim bilan kayfiyatni ko'taraman. Yonimda bo'lsangiz, bahorni his qilasiz. Men orxideyaman. Nafisman, muloyimman. Shoshqaloqlikni yoqtirmayman. Men go'zallik sokin bo'lishi mumkinligini ko'rsataman. Men ag'lonemaman. Barglarimdagi ranglar bilan xonani bezayman. Juda talabchan emasman, lekin borligim seziladi. Men sokin chiroy tarafdoriman. Men xona palmasiman. Barglarim yumshoq, kayfiyatim iliq. Uyga tropik nafas olib kiraman. Meni ko'rsangiz, dam olishni xohlab qolasiz. Men kaktusman. Ko'p suv so'ramayman. Kam parvarish bilan ham yashayman. Kichik bo'lsam ham xonaga o'zgacha ko'rinish beraman. Men geranman. Yorug'likni yaxshi ko'raman va to'g'ri parvarish bilan uzoq vaqt gullab turaman. Men deraza oldi va balkonlarda juda chiroyli ochilaman. Men bambukman. Men egilaman va bukilaman, lekin sinmayman. Men tinchlikni yaxshi ko'raman. Men gortenziyaman. Ranglarim bilan kayfiyatni bezayman. Menga qaragan odam tabassum qiladi.